Rahmat, assalomu alaykum. Ism familiyam Malik Qurbonov, Cyber Bro kiberxavfsizlik kompaniyasi rahbariman. Kompaniyamiz O'zbekiston kiber sarhadlarida kiber jinoyatchilarni aniqlash, ularga qarshi choralar ko'rish va umuman kiberxavfsizlik sohasida xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanadi. Faoliyatimiz davomida biz yangi bir qancha texnologik ishlanmalarni ishlab chiqdik. Jumladan, zamonaviy tendensiya bo'lgan Cyber Threat Intelligence, ya'ni kiber razvedka tizimi. Bu Threat Intelligence tizimi internetni barcha qatlamlarini kiber jinoyatchilarga va tahdidlarga monitoring qilish imkoniyatini beradi. Biz shu orqali, ya'ni Threat Intelligence tizimi orqali internetni bir qancha levellarini, layerlarini aniqrog'i, monitoring qilish imkoniyatiga ega bo'ldik. Biz shu paytgacha internetni dark web deb nomlangan qismini monitoring qilmaganmiz va u yoqdagi kiber tahdidlarni bilmaganmiz. Threat Intelligence tizimi orqali dark webni monitoring qilish imkoniyati paydo bo'ldi. O'zi internetda uch xil layer bor. Texnik mutaxassislar buni shunaqa uchta qismga bo'lishadi. Harbiy xizmatchilarda bu boshqacha bo'ladi. Umuman, har xil sohada har xil layerlar bo'ladi. Ho'p, uchta layer: sizu biz biladigan internetimiz, bu tarmoqlar, ommaviy axborot vositalari, saytlar, hammasi bular surface webga kiradi. Sizu biz buni har kun foydalanamiz. Keyin deep web bor. Deep web bu banklar, tashkilotlar va vazirliklarni ma'lumotlari bazasi bo'lib, u yoqda shaxsga doir bo'lgan va hamma uchun ochiq bo'lmagan ma'lumotlar joylashgan bo'ladi. Keyingisi dark web. Dark web bu kiber jinoyatchilarni faoliyatini olib boradigan asosiy makon. Nimaga dark webda ular asosiy faoliyatini olib boradi? Chunki u yoqga birinchidan, faqatgina maxsus dasturlar orqali kiriladi, ikkinchidan, u markazlashmagan, uchinchidan, sizu biz biladigan uz, com va orgga o'xshagan domen zonalar orqali emas, maxsus onion va boshqa domen zonalari orqali kiriladi. Demak, dark webda kiberjinoyatchilar makoni ekan, kiberjinoyatchilar orasida ham liderlar bor, elitalari bor. Kiberjinoyatchilarni ham har xil turlari bor. Bularni ichida liderlari bu ransomware kiberjinoyatchi guruhlari. Bular juda biznes sektorida asosan yoki davlat tashkilotlariga juda katta xavf tug'diradi. Nimaga? Chunki bular hujum qilib, qaysidir tashkilotni ma'lumotlarini, infratuzilmasini to'laligicha ishdan chiqarishadi, ma'lumotlaringizni shifrlab qo'yishadi va qayta foydalanish huquqini ochish uchun pul talab qilishadi. Shu orqali bularda doimiy moliyaviy balans bo'ladi, resurslari juda katta bo'ladi, hujum ko'lami ham shunga yarasha ko'p bo'ladi. Ransomware guruhlari orasida to'rtta liderni bu yerda ko'rishimiz mumkin: Lockbit, Akira, Qilin va Kairos. Bular, demak, dark webda asosiy faoliyatini olib boradi, hujum qilgan tashkilotlardagi ma'lumotlarni sotuvga qo'yadi, pulini to'lamasa, ommaviy ochiqlab, hammaga oshkor qilib yuboradi. Pulini to'lagan taqdiringizda ham siz katta ehtimol bilan ma'lumotlaringiz oshkor bo'lishiga olib kelishi mumkin, chunki bularda hech qanaqangi etika va normalar yo'q. Ho'p, ushbu ransomware guruhlari to'lov statistikaga qaraydigan bo'lsak, 2024 yil to'rtinchi choragi, 2025 yil boshida hujumlar soni kamaygan, lekin hujumga uchragan kompaniyalar uchun tovon pulini to'lash miqdori ancha keskin oshgan. Ya'ni bular songa emas, sifatga e'tibor berishni boshlagan. Chunki bunga sabab bo'ladigan narsa bor: dunyo bo'yicha maxsus xizmatlar, kiberxavfsizlik kompaniyalari bunday kiberjinoyatchi guruhlarga qarshi maxsus operatsiyalarni o'tkazishadi. Shunday operatsiyalardan biri Operation Kronos. Bu aynan Lockbit ransomware guruhiga qaratilgan va ularni juda katta resurslari olib qo'yilgan o'sha operatsiya davomida. Shundan qo'rqib, 2025 yilni ikkita mana choragida kiberjinoyatchi guruhlar bir biri bilan to'da bo'lib yig'ilib faoliyat yuritmasdan, yakka tartibda alohida ishlashni boshlashgan. Chunki alohida guruhlarni ushlash biroz qiyinchilik tug'diradi. Guruh bo'lib ishlaydigan kiberjinoyatchilarda esa raqamli izlar ko'proq qoladi, resurs ko'proq ketadi va uni deanom qilish, ya'ni kimligini aniqlash imkoniyati oshadi. Ho'p, darknet, dark web. Monitoringini boshlaganimizda biz O'zbekistonga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni ham aniqladik. Umuman, threat intelligence tizimimiz O'zbekiston ma'lumotlari ustuvorligida monitoring olib boradi. Biz shu paytgacha, ochig'i, bilmaganmiz dark webdagi O'zbekistonga qaratilgan tahdidlarni. Faqatgina viruslar, crack, qanaqadir zararlanishlar bilan o'ralashib qolganmiz. Dark webni monitoring qilish boshlanganidan keyin biz keyinroq tahdidlarni kuzata boshladik. Ho'p, bu yerda ko'rishimiz mumkin, O'zbekiston davlat va xususiy sektoriga tegishli bo'lgan bir qancha tahdid ma'lumotlari va kiberhujumlar natijasida qo'lga kiritilgan va keyinchalik o'sha internetda, dark webda sotuvga qo'yilgan ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda xakerlik guruhlari qaysidir O'zbekiston tashkilotiga hujum qilish haqida ma'lumot bergan yoki bir biri bilan ma'lumot almashish haqida ma'lumot bergan va bu yerda oxirgi ikki chorakda aniqlangan eng oxirgi ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. O'rtadagi slayd shou, o'rtadagi skrinshot bu oxirgi 2 kunda aniqlangan ma'lumot. Ho'p, bu yerda sizlarni ham e'tiboringlarni tortayotgan bo'lishi mumkin 21 million O'zbekiston fuqarolariga tegishli bo'lgan ma'lumotlar. Tasavvur qilinglar, hozir biz 38 millionmiz. 21 million fuqarolarga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni qaysidir kiber jinoyatchi dark webda sotuvga qo'ygan va bu, albatta, bizni e'tiborimizni tortadi, chunki объем juda katta va kiberjinoyatchi taqdim qilgan isbot suratidagi ma'lumotlarni analiz qilganimizda quyidagi ma'lumotlarni bizga bergan. Umuman, kiberjinoyatchi isbot sifatida quyidagi ma'lumotlarni e'lon qilib qo'ygan. Demak, uni shaxslarni PIN fayl ma'lumotlari, to'liq ism familiyasi, manzili, hattoki telefon raqamigacha ma'lumotlari bor. Endi savollar paydo bo'ladi: qayerdan, qanday, qachon va asosiysi, kim tomonidan bu jinoyat amalga oshirilgan? Ma'lumotlarni bizni izlanishimizni boshlanishini birinchi etapi ma'lumotlar qaysi davlat tashkilotiga tegishli bo'lishi mumkin. Tasavvur qilinglar, masalan, ROD 24da faqatgina moshinalar haqidagi ma'lumotlar bo'ladi и uni ma'lumotlar bazasi ham shunga yarasha bo'ladi. MyGovda umuman boshqa ma'lumotlar bo'ladi. Aytaylik, suv tashkilotida, suv xo'jaligi anaqasi bazasida o'shani счетчик lar там, shunaqa ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Bu yoqda ham xuddi shunaqa, bizga bergan isbot sifatidagi faylida maxsus shunaqa kolumn borki, u faqat bir nechta tashkilotlarda bo'lishi mumkin va shunday tashkilotlar ro'yxatini qildik. Bunaqangi tashkilot o'zi uch dona ekan. Bu uchta tashkilotni biz tashqaridan audit qilishni boshladik, ya'ni ojizligini aniqlashga, balki o'sha ojizlik orqali kirib ma'lumotlarni o'g'irlab olgan bo'lishi mumkin. Xuddi o'sha kiberjinoyatchini yo'lidan bordik va bu yerda ko'rishimiz mumkin, uchta tashkilotdan bittasida oldindan ma'lum bo'lgan kritik darajadagi ojizlik aniqlandi va bu ojizlik orqali serverga kirilganida bizadan oldin уже qaysidir kiberjinoyatchi kirib, u yoqda masofadan serverni boshqarish huquqini beradigan web shell yuklanganligi aniqlandi, backdoor borligi aniqlandi. Ho'p, endi bu yerda web shellni nomini ko'rishimiz mumkin. O'sha xavfsizlik nuqtai nazaridan linklar yashirilgan. Demak, nimaga erishdik? Taxminiy tashkilot bizada aniq, 70% aniq hozircha. Endi solishtirish boshlandi. Taxminlarga asoslangan holatda biza web shellni yaratish vaqti va ma'lumotlarni sotuvga qo'yish vaqtini solishtirdik. Web shell 28-iyul kuni yuklangan o'sha taxminiy tashkilotimizga, 31-iyul kuni esa o'sha ma'lumotlar sotuvga chiqarilgan dark webda. Совпадает. И keyingi etapga o'tdik. Kiberjinoyatchi Tox orqali, Tox messenger orqali aloqaga, umuman bog'lanish haqida kontaktini qoldirgan. Tox bu Telegramga o'xshagan messenger, faqat siz haqingizdagi telefon, email, hech qanaqangi ma'lumotlarni saqlamaydi, faqatgina trafik. Ho'p, bir necha kun ushbu kiberjinoyatchi bilan suhbatimiz davomida bu ma'lumotlarni biz sotib oladigan bo'ldik. Ssenariy shunaqa bo'ldi va bizga Telegram orqali gaplashish qulayroqligini bildirdik va uni Telegram profilini olishga muvaffaq bo'ldik. Bu yerda ko'rishimiz mumkin uni Telegram username'ini. Ho'p, yuqorida man slaydimiz boshida threat intelligence tizimimiz haqida aytib o'tdim. O'sha tizimimiz eksklyuziv, hozir ichidagi bitta funksiyasini skrinshotini bu yerda ko'rishinglar mumkin, chunki hali bu publikda hech qayerda e'lon qilinmagan. O'sha kiberjinoyatchini Telegram username orqali biza tizimimiz orqali bir qancha qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'ldik. Demak, u Chemos, Dyn3t va Silot deb nomlangan hacktivist guruhlariga a'zo ekanligi, ya'ni u qaysidir guruhiga, Telegram guruhiga a'zo emas, o'sha guruhlarda kiber jinoyatchilik faoliyatini olib boradi, ya'ni o'sha guruhlarni a'zosi va 40dan ortiq veb saytlarni buzishda ishtirok etganligini aniqladik. 21ta o'zini emaili borligi va qo'shimcha boshqa shaxslar bilan aloqadorligi aniqlangan. Bundan tashqari, Dyn3t va Silot degan hacktivist guruhlarida lideri bilan aloqadorligi, ya'ni D01 exploit degan usernameli, laqabli kiber jinoyatchi bor va u bilan aloqadorligi aniqlangan. Ho'p, kuzatuvchimiz, kuzatilayotgan kiberjinoyatchimiz orqali biza o'sha guruhni boshqa bir a'zosini shaxsiga aniqlik kiritdik, ya'ni bir qaysidir kiberjinoyatchi guruhni biz kimligini, qayerdan, qaysi davlatdanligini aniqladik va bu ikkalasi bitta guruhda faoliyat yuritadi. D01 exploit usernameli kiberjinoyatchi aslida kiberxavfsizlik mutaxassisi, sizu bizga o'xshagan va WordPress va shunga o'xshash CMSlarni baglarini topib, maxsus CVE ID olishga ro'yxatdan o'tkazgan o'zini ma'lumotlari bilan. CVE, manimcha, hamma bilsa kerak, kimdir bag aniqlaydi va u bagni yagona reyestrda ro'yxatdan o'tkazish uchun beriladigan identifikatsion raqam. Ho'p, D01 exploit nomli kiberjinoyatchi shunday qilib quyidagi 2025 578 96 ID raqamli bagni ro'yxatdan o'tkazgan o'zini shaxsga doir haqiqiy ma'lumotlari bilan va buni Patchstack provayderi orqali amalga oshirilgan. Patchstack bu CVE IDlarni olishga tezroq yordam beradigan platforma. Shu tariqa biz kiberjinoyatchini kimligini, shaxsga doir ma'lumotlarni qo'lga kiritdik. Bundan tashqari, Silot aktivistlarini Telegramdagi yopiq guruh a'zolari va kiberhujumlar haqidagi ma'lumotlarni oldindan bilish imkoniyatiga ega bo'ldik. Buni savol bo'lishi mumkin: qanday yopiq Telegram kanaliga sizlar kirdinglar? Kiberrazvedka mutaxassislarimiz bu uchun alohida ishlar olib borishdi. Kiberjinoyatchilar o'zi ishlashi va tashqaridan o'zini guruhiga qabul qilishi judayam kam uchraydigan holat, ya'ni xohlagan ko'chadagi mutaxassis o'zini o'sha kiberjinoyatchilik guruhiga qo'shib olmaydi. Faqatgina qaysidir bitta davlatda faoliyat yuritadigan ikkita kiberjinoyatchi guruh bir biri bilan ma'lumot almashishi, guruhlarga qo'shishi mumkin. Xuddi shu narsani bilgan holatda biza bu guruhlar hammasi Pokistonga tegishli, biza ham Pokistonga tegishli bo'lgan xakerlik guruhi niqobi ostida simulyatsiya qilib, bularni demak, yopiq Telegram guruhlariga kirib oldik. Ho'p, bizaga bergan, boshida kuzatayotgan, 21 million fuqarolarga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni sotuvga qo'ygan kiberjinoyatchimiz Telegrami bu va bu yoqda ko'rishimiz mumkin u a'zo bo'lgan ikkita Silot Gang va Dyn3t hacktivist guruhlarini yopiq Telegram guruhini ko'rishimiz mumkin va bu yerda barcha uni a'zolarini va shu orqali biz ikkita hacktivist guruhini oldindan qayerga hujum qilishi, qanday texnika ishlatilishi va bu hujum qachon amalga oshirilishi haqidagi ma'lumotlarni oldindan bilish imkoniyatiga ega bo'ldik. Ho'p, boshiga qaytamiz. Biz kuzatayotgan kiberjinoyatchimiz pokistonlik hacktivist guruhlarda a'zo, ular orqali faoliyat yuritadi va ma'lumotlarni O'zbekistonni o'sha biz taxmin qilayotgan tashkilotdan kirib o'g'irlagan va sotuvga qo'ygan. Biz lekin o'sha kuzatayotgan kiberjinoyatchimiz haqida shaxsiga doir bo'lgan yoki unga ta'sir ko'rsatadigan qanaqadir ma'lumotlarni aniqlay olmadik. Faqatgina ikkalasi bitta guruhda bo'lgan guruh, boshqa guruh liderini ma'lumotlarini aniqlashga muvaffaq bo'ldik. Ho'p, ushbu guruhlar faol tarzda Hindiston va Isroil va shu atrofdagi davlatlarga, demak, doimiy kiberhujumlarni amalga oshirgan, DDoS, Deface va hokazo. Bular va juda ko'p guruhlar alyans shaklida harakatlangan, ya'ni kelishuv orqali bir kunda массовый qaysidir davlatga kiberhujumlarni amalga oshirishadi, deface qilishadi, DDoS qilishadi va hokazo. Ho'p, 2025-yilda Operation Sindoor degan operatsiyasini o'tkazishgan bular may oyida, shu yilni may oyida Operation Sindoor degan yirik operatsiyani o'tkazishadi va o'shanda bir qancha xakerlik guruhlari birlashib Hindistonni davlat resurslariga katta zarar yetkazishadi. Xulosa. Ho'p, yuqorida biz kiberjinoyatchimiz aniqladik kimligini, qaysi guruhlarga a'zo ekanligini va bitta guruhdagi boshqa. guruh liderini shaxsiga doir ma'lumotlarni aniqladik va shu orqali keyin o'sha kiberjinoyatchiga ta'sir ko'rsatish imkoniyati, manipulyatsiya qilish imkoniyatini berdi bizga bu. Xo'p, zararlangan ma'lumotlarga kelsak, zararlangan ma'lumotlar, ya'ni 21 million fuqarolarga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni qaysi tashkilotdan sizib chiqqanligini aniqladik. U tashkilotni o'sha ojizligini yopish uchun tezkor yechimlar berdik va shu orqali bu ojizlik yopildi hozir va endi 21 million sotuvda turgan ma'lumotlarni oldini olishimiz kerak. Bu hammada ham o'xshamaydi, chunki bu praktikada juda kam bo'ladigan holat. Но bizada o'xshadi, chunki biz ikkita kiberjinoyatchini, bitta guruhdagi ikkita kiberjinoyatchini bittasini, ya'ni liderini shaxsga doir bo'lgan ma'lumotlarni bilamiz. O'zimiz tilda aytadigan bo'lsam, qo'rqitish orqali, deanon qilish orqali ma'lumotlarni sotuvini to'xtatishini talab qildik, so'radik va hozir o'sha ma'lumotlar sotuvda yo'q. E'lon bor, lekin sotuv amalga oshmayapti va biz shu orqali 21 million fuqarolarga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni sotuvini oldini oldik va o'sha zararlangan tashkilotni ojizligini bartaraf qilishga erishdik. Xo'p, batafsil bu haqida Telegram kanalimizda, veb saytimizda ma'lumotlar e'lon qilinadi. Shulardan bilib olishinglar mumkin. Savollar bo'lsa, marhamat. E'tibor uchun rahmat.